Hamaga salom, barchangizga xayrli kun. Sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugun nasib bo'lsa, HTML mavzusiga oid 12-chi video darsligimizni boshlaymiz. Darsimizni boshlashdan oldin esa kanalimizga yangilardan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Unda sizlar tayyor bo'lsalaringiz, biz darslarimizni boshlaymiz. Bugun nasib bo'lsa darsligimizda JavaScript haqida ozgina tushunchaga ega bo'lamiz va HTML taglariga JavaScriptni qo'llashni o'rganamiz. JavaScript HTML sahifalarini yanada dinamik va interaktiv qiladi. JavaScript bu HTML va internetning dasturlash tili hisoblanadi. JavaScriptni o'rganish juda ham oson. Bu o'zingizga bog'liq albatta. Script tagi JavaScriptni aniqlash uchun ishlatiladi. HTML tagini tanlash uchun JavaScript ko'pincha document.getElementByte qavs usulini qo'llaydi. Hozir esa brackets dasturida HTML taglarda qanday qilib JavaScriptni qo'llash mumkinligini ko'rib o'rganib chiqamiz. Hozir bitta misol yordamida HTML taglariga JavaScriptni qo'llashni ko'rib chiqamiz. Keling misol uchun H2 sarlavha tagini kiritamizda mening birinchi JavaScriptim. Mana bunday. Endi button, ya'ni tugma qo'yamiz. Button ichiga matnni yozamiz. Misol uchun sana va vaqtni ko'rsatish uchun meni bosing. Endi P, ya'ni paragraf kiritamiz. Paragrafga hech nima yozmaymiz, shunchaki ID atributidan foydalanib ID beramiz. Keling ID ga misol uchun demo deb kiritdik. Endi button tagiga turini kiritamiz. Ya'ni type atributidan foydalangan holda type button. Bu yerga unlik yozamiz. Mana bunday. Endi yuqorida aytib o'tdikki, biz JavaScript HTML taglarini aniqlash uchun document.getElementByte usulidan foydalandi dedik. Hozir biz ham shu usulni qo'llaymiz. Ya'ni document nuqta get katta harf bilan element katta harf bilan b, y katta harf bilan i va d kiritamiz va qavs ochamiz. Qavsning ichidan esa bittalik qo'shtirnoq joylashtiramiz, ya'ni mana bunday. Keyin mana shu qo'shtirnoqning ichiga paragrafimizni ID'sini yozamiz, ya'ni demo deb. Qavsning yonidan nuqta ayni katta harflar bilan HTML bo'sh joy tashab barobar qo'yamiz. Yana bo'sh joy tashaymizda katta harf bilan data deb yozamiz, ya'ni vaqtni belgilaymiz, qavs ochib qo'yamiz yonida. Va endi ko'rishimiz mumkinki, agar buni ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, sahifamiz bizga vaqtni ko'rsatadi. Ya'ni mana bunday. Bu birinchi misolimiz edi. Hozir yana bitta misol keltirib o'taman. Misol uchun keling yana p paragraf kiritamiz va paragrafga ID beramiz. Mana bunday. Keling ID ga misol uchun salom matnini yozib qo'yamiz. Va biz yuqorida aytib o'tdikki, HTML JavaScript taglarini aniqlash uchun script tagdan foydalanadi dedik. Hozir mana shu usulni qo'llaymiz. Ya'ni script va ushbu tagni ichidan HTML taglarini aniqlash uchun document nuqta get katta harf bilan element by qavs ochamiz. Qavsning ichidan qo'shtirnoq qo'yamiz. Paragrafni ID'sini yozamiz bu yerda va qavsdan keyin nuqta ayner HTML va bo'sh joy tashab barobar, ya'ni bitta bo'sh joy tashaymizda qavs ochib matn yozishimiz mumkin. Misol uchun salom dunyo matnni yozdik. Yo'q bo'lmasam men yosh dastur
chiman matnni kiritamiz va qo'shnog'dan keyin nuqta vergul yozib qo'yamiz va ko'rib turganingizdek paragrafni o'ziga matn yozmadik-da через JavaScript orqali matn kiritdik. Bizga JavaScript nima uchun kerak degan savolingizga hozir yana bitta misol yordamida tushuntirib o'taman. Keling misol uchun mana bu bo'sh joy tashlaymiz-da bu yerdan button kiritamiz, ya'ni tugma. Va tugmaga bossing deb matn yozib qo'yamiz. Shunchaki keyin butondan keyin bitta paragraf beramiz va paragrafga misol uchun salom dunyo matnini kiritamiz. Yo'q bo'lsam sen O'zbekistondan misan matnini kiritamiz. Endi esa p ga id beramiz paragrafga. Id misol uchun uzb deb id berdik. Endi buton true'ni belgilaymiz. Type buton. Keyin unlik beramiz. Misol uchun mening ishim deb unlik beryapmiz. Qavs ochib qo'yamiz yonida. Endi script tagining ichidan funksion tagini kiritamiz. Mana bunday bitta bo'sh joy tashlaymiz-da unlikdagi yozgan mening ishim tekstini kiritamiz bu yerda. Mana bunday mening ishim qavs ochib qo'yamiz. Keyin bu yerga document, ya'ni HTML tagini aniqlash uchun nuqta get element byte qavs ochamiz. Qavsni ichidan esa qo'shtirni ochamizda bu yerga paragrafimizni tekstini kiritamiz, ya'ni uzb deb. Uzb n yondan nuqta aynan html kiritamiz. Bo'sh joy tashlaymiz. Qavs bo'sh joy tashlab qo'shtirni oldi ichida ha men O'zbekistondanman tekstini yozib qo'yamiz. Ya'ni mana bunda. Va endi ushbu tugmani ustiga bosganimizda sen O'zbekistondanmisan? Bosganimizdan keyin ha men O'zbekistondanman. Ya'ni mana shunday funksiyali ishlarni ham uslublarni ham JavaScript yordamida bajarar ekanmiz. Keyingi misolimizda sizlar bilan HTML taglariga JavaScriptdan foydalangan holda uslub berishni ko'rib chiqamiz. Keling hozir ushbu taglarni hammasini olib tashlaymiz. Va paragraf kiritamiz. Mening ismim Shakzod. Tekstini yozdik. ID beramiz paragrafimizga. ID sol uchun keling p2 deb ID berdik. Endi buton tugma joylashtiramiz. Mana bunday. Keling men click me deb inglizchalab yozamiz. Click me. Mana bunday. Endi sol uchun butonga type beramiz. Type buton unlik va bunga misol uchun my java deb yozamizda qavscha qo'yib qo'yamiz. Endi script tagini kiritamiz. Endi funksiya tagini kiritamiz. Funksion mana bunday. Endi unlikda yozgan tekstimizni bu yerga yozamiz. Ya'ni my java qavsni ochib qo'yamizda.
bu yerga document nokta get element byte qavs ochamiz, ichidan qo'shtirni ochamizda paragrafimizda ID'sini beramiz, ya'ni p2 deb. Endi yonidan nokta style kiritamiz. Nokta sol uchun background color beramiz, orqa fon rangini. Background color. Sol uchun rangiga bitta bo'shchoq tashlaymiz. Barobar qavsning ichiga rangiga red deb yozamiz, ya'ni qizil. Keyin nuqta virgul tashlaymizda yana document nuqta get element byte qavs ochamiz, yana qo'shtirnoq, yana p2 yonidan esa nuqta style nuqta color kiritamiz, ya'ni matnimizni rangini misol uchun rangga kiritishimiz mumkin. Bitta bo'sh joy tashlab barobar yozamizda rangiga misol uchun white kiritamiz. White oq. Endi nuqta virgul tashlaymiz. Keyin razmerini katta qilishimiz mumkin. Misol uchun document nuqta get element byte qavs ochamiz. Qavs ichidan qo'shtirnoq, yana p2, ya'ni o'sha harakatlar nuqta style nuqta font size, ya'ni razmer uchun bo'sh joy tashab barobar va qo'shtirnoq ichiga misol uchun 30 piksel kiritamiz. Mana bu. Keling endi tugmani bos orqali mening ismim Shahzod tekstiga berilgan uslubni ko'ramiz. Ya'ni mana bunday uslub. Keling padding kiritsak ham bo'ladi. Ozgina padding beraylik. Document nuqta get element byte qavs ichiga p2 nuqta style nuqta padding va o'n yo uzr barobar qo'shtirnoqni ichidan 10 piksel kiritamiz. Va ko'rib turganingizdek tugmaga bosa degan bo'lsak mana bunday uslubni ko'rishimiz mumkin. Mana do'stlar, bugungi video darsligimizda sizlar bilan JavaScript, ya'ni HTML teglariga JavaScriptdan foydalanishni ko'rib chiqdik va o'rgandik. O'ylaymanki, ushbu video darsligimizdan o'zlaringizga biror narsani oldilaringiz, ya'ni o'rgandilaringiz. Agar video darsligimiz yoqqan bo'lsa, videoga like bosishni unutmang. Eslatib o'taman, kanalimizga yangilardan bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'ling, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi video darslarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.